Albatta farzandingiz xatori, nabiringiz xatori, to'g'rimi? Endigi tomoshasiga e'tibor bering, bitta tomosha ko'rsatgan. Ha? Albatta. Endi tomoshasi shunday. Endi besh qo'l barobar biz hamma har qanday fikr qiladi ekan. Kimdir o'ylaydi ekan, qulog'ini ichiga narsalarni tiqib oladi ekanda, "Priyom, priyom" deb dadasi bilan chaqiradi ekan deydi. Endi besh qo'l barobar biz o'sha Telegram internetlarga qo'yilgan bularda guruhpasida o'shanda yozilgan. Sizlar nima orqali ish qilasizlar? Quloqlaringa narsa tiqib olganmisizlar, yo'qmisizlar? O'sha tiqib oldilar deganlar diqqatiga, yo'q. Quloqida hech narsasi yo'q. Chiqib tekshirib ko'raveradi. Faqat o'g'il bolalar emas, qiz bolalar chiqib tekshirib ko'radi. Albatta shunday tomosha bo'ladi. Ko'zini bog'laymiz. Jasmina bonuni ko'zini bog'lagan holatda teskari qaratib qo'yamiz. O'zingizni shaxsiy narsangiz bo'ladi. Yerdan kaltak ajriq semchi bo'chaqlardan olib biz. Yoningizda nima narsangiz bo'lsa, shunday olib turib, xalq bilan birgalikda shunday ko'rsatasiz, topishga harakat qiladi. Topsa bir chiroyli qarsak bo'ladi. Endi nobog'da topolmasa, "Iya, topolmadi-yu, xato bo'ldi-yu" deyish yo'q. Novoyda ham doim nollari chiroyli chiqaveradi. Har xil joyda oqqanlari bo'ladi, tushib ketganlari bo'ladi. To'g'rimi? Jasmilovani ham xudo biz hamma narsani topib o'rgandi. O'shaning uchun to'g'ri qabul qilasizlar. Endi 14 yoshida hayotida siz ko'rsatgan narsani bir marta bo'lsa ham ko'rgan bo'lish kerak. Endi ba'zi bir narsalarni ko'rsatadi yigitlar. Bu yigitlar turibdi. U narsalarni qo'yib bersiz, biz o'zimiz ko'rmagan narsalarni ko'rsatadi. To'g'risida biz ham tushunmay qolamiz. Nima ko'rsatyapti? Yo'q, ko'rsatgan narsani o'sha topolmadimi? O'sha narsani hayotida ko'rmagan. O'sha narsani tushunmaydi. O'shancha topolmasligi mumkin, lekin qolgan narsalarni topishga harakat qiladi. Sizlar uchun bo'ladi, sizlardan yaxshi qarsang bo'lsa, Jasmina Bonovdan bir ajoyib tomosha. Qarsang bilan ko'ramiz, qani ketdi. Assalomu alaykum, mana shu bizni tomoshagohimizga tashrif yurgan mehri daryo onajonlarimiz, aka-ukalarimiz. Sizlarning xizmatlaringizda mana xudo xolosa bugun 3-chi dasturimiz, 3-chi seansimiz va 3-chi kunimiz. 3 kundan buyon sizlarga bir chiroyli tomoshalar namoyish ko'rsatyapmiz. Ijtimoiy tarmoq orqali mana shu YouTube kanalimizda ko'rayotganlar, yaqinroqdagi mana shu negativlarga bitta gapim bor. Yaqinroqdan olib kelgan, mana yaxshilab ko'rib olsin. Mana shu negativda yozayotganlar, kommentariyada har xil gap yozayotganlar, ey, kommentariyada yozing deganlar. Ota-onang yuzga kirsin. Biz faqat yaxshi gap gapiramiz, yomon gap emas. Qayerga telefon nomerimni yozib qo'yganman. Gaping bo'lsa aytsang, men aytgan adresingga boraman seni. Tushuntirdimmi? Azizlar, tomoshalarimiz davom etib boradi. Birgalikda ko'rib guvohi bo'lamiz. Bu o'yinlar hammasi sizlar uchun. Sizlardan yaxshi qarsak bo'lsa, bizdan tomosha. Qarsak bo'lib tursin. Qani keta. Top, Jasminani ko'zini bog'lab qo'ydim. Ko'zi bog'langan holatda tomosha bo'ladi. Yoningizga aylanib boraman, aylanib borganimda kim xohlagan narsasi bor, kistasi o'zi bilan ko'tarib olib kelgan narsalari bo'lsa, shunda olasiz-da, ko'rsatasiz. Ko'rsatgan narsani Jasmina ko'zi bog'langan holatda agar topib bersa, bitta qarsak cho'lamiz. Kelishdingmi? Birgalikda ko'ramiz. Voy, oldindan bitta padisha qilib, baralla qarsak bilan, ovozi bilan, sevish so'g'i bilan. Qani? Qani? Qaysi tarafdan boshlaylik, qayerdan boshlaylik? Aytinglar, sizlardan gap yo'q. Bu yo'q tarafda ham bor. Bu tarafda ham bor, bu tarafda ham. Sizlar ham qo'shinglar. Bu tomosha ko'pchilik bilan qiziqdi. Bitta odam bilan tomosha qiziq bo'lmaydi. Ko'pchilik bilan tomosha qiziq bo'ladi. Demak, Jasminani ko'zini bog'lab qo'ydim. Yoningizga aynan o'tib boraman. Pullaringiz bormi? Nima narsangiz bo'lsa olasiz, ko'rsatasiz. Agar topsa, otangga rahmat deb bitta qarsak chop qo'yasiz. Kelishdingiz-ya? Demak, tomoshalar boshlandi. Marhamat, yetib olmasa qani. We'll be right back.
ayting, o'zingiz aytingda, o'zingiz ayting, men biz gapirsak, har xil gap bo'lmasin, nima bor qo'limda deng topadi. Mani qo'limda nima bor? Menimcha to'g'ri bo'lsa nos bor. Nos, to'g'rimi? To'g'ri. Bitta qarsak bo'lsin. Rama qildirchi, tayyormisan? Tayyorman. Nos ko'rsatgan ekan, yo'q yana nima narsasi bor? Velosiped bor. Velosiped, bitta qarsak bo'lsa velosiped. Rama ko'zi bog'langan holatda tomosha bo'lyapti. Endi bitta qiyqiriq bilan, bitta qarsak cho'linglar. Ya bizda padishoh qilingan muxlislarimiz ko'pligini ko'rsat, ketsa qani. Rama ko'rishi tayyormisan? Tayyorman. Jasmina. Qabadirishan. Men kimni ko'rsatyapman? Bir bolachani. Yonida nimasi bor? Sözke bor. Yo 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 yo. Yasmina jo'nat olmay ko'z bor. Naraqa. Jasmina. Lavadirjon. Nima bor yonida? Achki bor. Bu yoqqa keling. Bu yoqqa keling. Achkisi bor, bitta qarsak bo'lsa. Sosga bor diyodi, hali bo'lib hayron bo'lib qoldi qatta karvardan. Ya parhala qarsak bo'lar harakat. O'zi harakat qilsin, o'zi topishga. Bo'ptimi? Yordam berishyapti u tarafdan hamma. Aytish yo'q. Kelishdiga marhamat, katta. Sirg'a. To'g'rimi? Ya YouTube kanalda ko'radiganlar ko'rib qo'ylaring bizning muxlislarimizda. Ketdi. Jasmina, qo'limda nima bor? Plastik bor. Plastik, bitta qarsak bo'lsin. Rama, shu moyi tayyormisan? Tayyorman. Ko'rsa ayt, ayt bola. Qo'limda nima bor? Bor. Atir bor. Atir, bitta qarsak. Abi, atir bor deyapti, haqiqatan ham atir ekan mana bitta qarsak bo'lsin. Rama,
Kolumda nima bor? Aytmoqchi yo'q, o'zi harakat qilasan, o'zi harakat qiladi. Onik bor. To'g'rimi? To'g'rimi? Biz ham ko'rak. Bizga ham ko'rsating. Men hozir nimaligini ham ko'rmadim. Bunday bunday qildingiz, ochib ketdingiz. O'ynak, bitta qarsak bo'lsa o'ynak, mana. Sal pulmullar ham ko'rsatinglar. Olib qo'yadimanglar. Qaytarib beraman o'sha pullaringizni, Jasmina. Nabadirjon. Nilarda topolasanmi? Topolaman. Orqa tarafda bitta narsa ko'rsatyapti, nimaligini topolasanmi? Topolaman. Nima ko'rsatishyapti? Dokument. Dokument, bitta qarzi. Nima dahli, tayyormisan? Tayyorman. Jasmina. Nabadirjon. Orqa tarafda bitta yigit qoldi, bitta narsa bor, nimaligini topolasanmi? Topolaman. Nima bor qo'lida? Ilon bor. Mana bu ilon bo'ladi. Endi bunisiga nima deysanlar aka negativlar? Mana bitta qarsak bo'lsa. Obog'dadan ham topolmaydi buni. Harakatda. Qo'limda nima bor? Telefon bor. Bitta qarsak bo'lsa. Nima dahliga tayyormisan? Tayyorman. Jasmina. Nabadirjon. Mana yerda mashinada qo'lda bitta narsa bor, nimaligini topolasanmi? Nima bor? Semichka bor. Semichka bitta qarsak bo'lsin. Ayting o'zingiz. Jasmina singlim. Qo'limda nima bor? Naushnik bor. Rahmat. Ko'rsatib qo'ying. Naushnik bitta qarsak bo'lsin. YouTube kanalda shuna narsa bordi. Aynalib ham o'rgulib ham chiqilaveradi. Prosmotr yig'ish kerak edi endi. Chiqib yomonlaveradi. Ha, undan prosmotr kerak bo'lsa aytsam, men prosmotr yig'ib beraman. Pul kerak bo'lsa shod raqamini yo plastik raqamini tashab qo'ysa, men pul tashab qo'yaman o'sha gapiradiganlarga. Bu tomoshalar hammasi oddiy bir tomoshaga o'xshab tuyulishi mumkin, lekin Xudo bergan tomosha. Hech qachon birovni ustidan kulma, birovni ustidan gapirmagan. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday aytgan ekanlarda, kim birovni ustidan kulsa, kim g'iybat qilsa, bilingki, u bizdan mast edilar. Endi nimaligini o'zing bilib olasan. Bizdanmi? Yo, bizdan emasmi? Mani gapim tamom sanlarga. Azizlar, yana narsa ko'rsatadiganlar bormi? Agar bo'lsa tomoshalar davom etib boraver. Baralla qarsak bo'lib tursin, qani. Shuni bering. Rahmat. Men ashaddiy muxlislarimni oldiga olib kelganmanki, bir ko'rib qo'ysin deb. Hozir bu tomoshalar hammasilar uchun, qarang, qo'limda pichoq bor. Yigitlarimizdan chaqiraman. Chiqqan yigit bitta emas, ikkita yigit chiqsin. Ikkita sabardast yigitlardan katta-kattalar. Men bola demadim, yigitlardan deyapman. Bitta bu taraftan ham yana akalarimizdan, yana bitta akalarimiz kelsin. Uchta bo'lsin, uch kishi. Mana shu uchta odam chiqadibdi, kurushkada suv beringlar, iloji bo'lsa birorta sochiq mochiq ham berasan. Men chaqirgan akalarimga ikki dona barmog'i bilan pichoqqa bitta joyiga shundoq qo'lini barmog'ini tegizaraman. Mana shu yigitlarni barmog'i tekkan joyda Jasmina mana teskari qarab turibdi. Ko'zini yechadi, keladi. Barmog'ingiz tekkan joyda agar topib bersa, bitta chiroyli qarsak javob berasizlar. İki
ikkita bo'ldi. Yana bitta yigitlarimizdan, yana bitta yigitlarimizdan. Bu tarafdan chiqsin, bu tarafdan, bu tarafdan, mana shu tarafdan yana bitta. Katta kelar. O gap yo'q. Qarsiy bo'lsin mana shu uch yigitlarga. Endi uchovlaringiz kelishib, qaysi birlaringiz pichoqqa barmoq tegizirishga? Eng kattalari barmoq, ekanlaysan ham kattamisiz? Yo siz. Siz katta ekansiz. Demak uchovlaring kelishilgan holatda. Yaxshi qarsiy bilan. Qani ketdik. Ko'rsating. Hamma ko'rinyaptimi? Endi artib tashlang mana. Mana shu chochiq bilan hamma joyini artib tashlang. Barmog'ingizni izi qolmasin. Ketting muzik. Mana tog'ning qarshisida yo. Endi o'sha barmog'ingiz tekkan joyiga faqat barmog'ingizni tegizirmaysiz. Qarang, barmog'ingiz ko'rinadi. Siz ham ko'ring. Xo'p, bitta guvoh sifatida kim chiqadi? Shunda pichoq tekshirishga ketasiz. Yana o'ylamayib, tag'in bu yigitlar bilan polvon gaplashib olgan ekan deb. Akalarimizdan kim? Kim chiqishadi? Keloring, keloring. Telefonga bemalol ovozlasiz. Telefonni yorug'ini ham qilib ko'ringchi. Barmog'ingiz bormi, yo'qmi? Narigi tarafida ham, bu tarafda ham. Yo'q-a? Taşayın ortaya. Ortaya taşayın hanşeriye. Hoppa. Ot var siz ama. Çiçi naraka taşayın. Ozgine naraka taşayın. Taşayın hanşeriye. Gap yok. Ot izgir Ahmet. Uylan gel misiniz? Buydu hali ya birisiniz mi? Uylanın. Kuda oğul versin. Salihe kızlar uçurasın. Parvardigarım. Uylan gel insan ki yana gir yana şu vaktları gir. Şuna kadar farzanlar versin. Biz toyu da kızmat kılan kuda kalası. Ota onayız hayat mı? Ha, otingiz o'tib ketishganlar. Onangiz hayot. Piriba davlatingiz bor ekan. Oxiratini bersin iloyim. Jasmina ko'zini yechadi. Ko'zini yechgan holatga e'tibor berib boring. Agar mana shu ismingiz Nodirbek deb barmog'i tekkan joyda agar Jasmina topsa, bitta qarsiy ichasiz bo'ldi. Birgalikda ko'rib boramiz. Marhamat, e'tibor berib boring. İhtiyat var, şaşırma ana bu tarafta, hayalini bir çöğe koy. Nasıl? Rahmet. Nadir Bey, halal mı? Tamam. İlahim, parvardigar, yaş günler eski olmasın. İntifaklı mısınız? Şuradan mısınız? İntifak halkı boy badavlat mısın? Yigitleri ise kapta pul topup ota onasını hacı safarı göborsun. Bana şimdi yigitler gibi bir takarsa gizlerimi. Rahmet, gel oyla. Salamın buraya. Hadi. Rahmet. Jasmina sizler için tomoşa görsetti. Kuda birgen bir adi bir kabiliyet halos. Ya avliya mas, ya bu formalikke kirmeyin. Yaş niyet kırgen insan yetedim rahatke değil. Havas kıyanlar var. Ulu dargohda turibmiz. Hazrat Ali kalamulloh
Raziyallohu anhuning poyqadami tekkan shu daryoqda turib, biz bilan qo'shil bismillahirrohmanirrohim deb ikki muborak qo'lini omiga ochgan insonda ey bor Parvardigor, Alloh subhanahu va taolo daryoqqa keng, Alloh g'afur rahim. Xudo mo'jiza. Allohga hamd sano bo'lsin. Allohning rasuli erka toyi janobimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga bizni salovatlarimiz bo'lsin. Duru gavharlar bo'lsin. Yaxshi niyatda bir qo'limizni ochib omin qilaylik ilohi omin. Bugun juda ham ulug' ayyom kun. Bugun dushanba oqshom kuni. Kunning boshlanishi o'tayotgan kunlarimiz barakotli bo'lsin ilohim. O'tayotgan kunlarimiz barakotli bo'lsin ilohim. Kunda botishi balo qazona qaytishi deydi. Kun botganda balo ketarkan osmondan yog'mur yog'irilyaptimi? Osmondan tushgan nurga Parvardigor nuri barakotini yog'dirar ekan. Qarang, qo'lingiz omiga oshingiz ham go'daylar qo'lini omiga ochyapti. Yigitlar, aka-ukalarimiz qo'llarini omiga ochyaptilar. Ular bizdan qo'rqqanidan, uyatganidan emas. Mana YouTube'da ko'ryapmiz, TikTok'larda ko'ryapmiz. Qorakalarimiz chiqib ma'ruzalar qilishyapti. Eng zo'r zo'r gaplarni gapirishyapti otasiga rahmat. Labzlarida ilmi bor. Biz ham kerilarini olib gapiryapmiz. Tana joni sihat salomat bo'lsin. Allohning yo'liga yurgizilyapti. Aytishyapti xorakalarimiz chiqib. Tahoratni kaliti namoz, namozni kaliti jannat deyapti. Tahorati yo'q, namozi yo'q, namozi yo'q, jannat yo'q, shuni unutmang deyapti. Ota-onalar to'g'risi gapirishyapti. Ota-onani qadriga yeting deb gapirishyapti. Nimaga? O'zlari uchun emas, o'zlarini o'qigan, o'zlarini olgan ilmlari o'zlariga yetadi. Nimaga? Siz bilan biz uchun shular chiqib jonini kuydiyapti. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday aytgan ekan, toki nafaslari eng so'nggi, oxirgi nafaslari qolguncha qadar ummatim ummatim, ummatim deb jon berishganlar ekan. Siz bilan bizni o'ylab qarang. Alloh shohid. Har bitta insonni tilagi maqsadi bo'ladi. U ham bo'lsa bitta Rasulullohning shafoatlari nasib qilsin deydi. Otalarimiz, onalarimiz duo qilishadi. Namozlarda, joy namozlarda ustiga chiqib duo qilishadi. Yo Parvardigor, yurtimni tinch aylagin. Osmonimiz musaffo bo'lsin, yurtimiz tinch. Yurt boshimda oltin bosh omon bo'lsin deb podsholarimizni duo qilamiz. Ota-onalarimiz duo qilishyapti. Nimaga? Siz bilan bizni o'ylashyapti. Noto'g'ri bo'lsa aytinglar. Shunchalik shoy-sharoitlarni qilib berish. Qancha qiyinchilik pandemiyadan chiqib keldik, to'g'rimi? Qanchadan qancha odamlarni yo'qotdik. Tanimizga sihat salomat bo'lgan Xudoga hamd sanoq bo'lsin. Hech qachon yurtimizga ko'z tegmasin. Yurtimizdan bunaqa kasalliklar daf bo'lsin. Bizi yurtimiz tinch, sababiki bizni duo qiladigan, siz bilan bizga o'xshagan ota-onalarimiz bor. Ota-onalarimiz duo qilishyapti. Yigitlar, sabardast yigitlarimiz bor. Qozog'iston, Rossiyalarga ketishyapti. Begona o'zga yurtlarda. Nimaga 3-4 so'm pul topib kelsam, qizimni chiqaraman, o'g'limni uylayman, sep olaman, farzandimga to'y qilaman deyishyapti. To'lib toshib kelsin ilohim. Qarzdor bo'lsa qarziga najot bersin. Sabab besabab zonada turmalarda yotganlar bo'lsa, ko'ksini sakib yotganlar bo'lsa, mushkulini oson, hojati ravon aylab, eson omon aminisalarga tushib, farzandini bag'riga, ota-onalarini bag'riga qaytib kelsin ilohim. Armiyaga ketganlarimiz bo'lsa, mashinada yuradigan shopirakalarimiz bor, furalarda Rossiyalarga borishyapti. Safari bexatar bo'lsa, sog'i salomat bo'lib kelsin. Hasad o'tpirlarni o'zi qo'llasin. Navoiy akalarimiz hali ertalab bomdoddan keyin bir akamiz menga 10 ton non olib berishdi. Polvon aka duo qilib qo'ying, men navoiyman, non yopaman deydi. Yana bir onamiz kelishib, farzandimni qo'liga pul berib, dadang qayla dada namoz o'qib turishdilar. Namozdan keyin dadangga aytib qo'ygan, meni akam betob yotishdi, dardiga shifo bersin deydi. Duo qilaylik. Qarang, o'ziga umr so'ramayapti. Taniga sihat salomatlik so'ramayapti. Jigariga duo olib kelishyapti. Parvardigor dardiga shifo bersin. Dard bergan bu mehmon Xudo suygan bandasiga dard berar ekan. Dard berdi deb hech ham og'rinmang. Xudo ertaga rohatini ko'rsatadi. Albatta ko'rsatsin.
farzandim aynalib borsa berasiz. Atagan bo'lsangiz Alloh yo'lida. Men bir qadam bo'lsa bir ihson qilaman. Menga Alloh bersin deb muborak chillaxonimga o'n oyog'i bilan bir qadam bosib, xaridorlikka qo'shilib bir ihson aylayapsizmi? Unutmang. Sizni qilgan ihsoningiz oxiratda cennette boshingizga sayabon bo'lsin. Peshonasi sajdaga boradigan labsi halol martat xalqim amin. Allahu akbar. Karimizi kendi. Bana yedi ki bunlar kadar basit gelirken. Hey! Zul. Azizler. Mübarek çillahanemge darım teyge kadar basit gelen insandı.